Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan o'quv qo'llanmamizdan 46-betdan davom ettiramiz. Xo'sh, ad-darsul 10-dars. Hamid Muhammad suhbatiga man anta, san kimsan? Ana talibun bil jamiati, men universitet talabasiman. A anta talibun jadidun, san yangi talabamsan? Na'am, ana talibun jadidun, ha, men yangi talabaman. Min ayna anta, sen qayerdansan? Ana minal Hind, man Hindistondanman. Masmuka, sening isming nima? Ismi Muhammad, mening ismim Muhammad. Ismi Muhammadun, mening ismim Muhammad. Man hadal fatal ladhi ma'aka, sen bilan birga mana bu kelgan yigit kim? Huwa zamili, u mening kursdoshim. Zamirni o'rtoq kursdosh. Ahuwa aydan minal Hind, u ham Hindistondanmi? La, huwa minal Yabani, yo'q, u Yaponiyadan. Masmuhu, uning ismi nima? Ismuhu Hamzatu, uning ismi Hamza. Ma lug'atuka ya Muhammadu, sening ona tiling nima ey Muhammad? Lug'ati al-urdiyatu, mening ona tilim urdu tili. Ahiya lug'atun sahlatun, u oson tilmi? Ya'ni o'rganish osonmi? Na'am, hiya lug'atun sahlatun, ha, u oson til, o'rganish oson. Va Hamzatu ma lug'atuhu, va Hamza uning tili, ona tili nima? Lug'atuhul yabaniyatu, uning ona tili yapon tili. Va hiya lug'atun so'batun, va u qiyin til. Ayna abuka ya Muhammadu, otang qayerda ey Muhammad? Abi fil Kuwayti, otam Kuvaytda. Huwa tabibun shahirun, u mashhur tabib. Va ayna ummuka, va onang qayerda? Hiya aydan fil Kuwayti ma'a abi. Ma'a abi, u ham Kuvaytda otam bilan birga. Hiya mudarrisatun hunaka, va u yerda o'qituvchi. Adahabta ilal Kuwayti ya Muhammadu, Kuvaytga borganmisan ey Muhammad? Na'am, zahabtu, ha, borganman. Va zamiluka ayna abuhu, va sening o'rtog'ing, uni otasi qayerda? Abuhu fil Yabani, uning otasi Yaponiyada. Huwa tajirun kabirun, u katta savdogar. Alaka akhun ya Muhammadu, sani akang bormi ey Muhammad? Na'am, li akhun wahidun, ha, meni bitta akam bor. Ismuhu Usamatu, uning ismi Usama. Va huwa ma'i huna fi Saudiyati, va u men bilan birga shu yerda Saudiyada. Valiya ukhtun wahidatun ismuha Zaynabu, va meni yana bitta opam bor, uning ismi Zaynab. Va hiya fil Iroq ma'a zawjiha, va u Iroq shahrida o'sha eri bilan birga. Zawjuha muhandisun, uning eri muhandis. Indaka sayyaratun ya akhi, senda mashina bormi ey birodar, ey aka? La, ma indi sayyaratun, yo'q, menda mashina yo'q. Indi darajatun, menda velosiped bor. Hamzatu indahu sayyaratun, Hamza unda demak mashina bor. Mana shu yergacha o'qiganlarimizni yaxshilab o'zlashtirib o'qib o'rganib olamiz.